Voy, telefonni Nima bo'ldi? Qatyapti. Yomon qatyapti. Nima qilay? Nima qilganimni yozib olishdi mana. Ismingiz nima edi? Hozir ertaga ko'rib olaylikchi ismini. Muhammad Rizo? Alo. Men shu videoni ko'rmoqchi bo'lsangiz, YouTube'ga kirsangiz chiqadi. YouTube'da shu meni yozsangiz, meni ismim Isoyas pastki chiziqcha Iso deb yozsangiz chiqaman. To'xta, kutib turib. Nima qilay? Ha, yozyapman. O'g'il uchdi. Mayda o'rtasida nuqta paydo bo'lib qolibdi. Modul bor edi emasmi shu? Вообще hech narsa yo'q. Voy, nima qilsam mana shu qatmaydi ekan. Chastotani o'zgartirib chiqadi hozir kirib. 9 obunachisi bormi? Ha, 9 obunachi, obuna bo'lib qo'yavering mabodo. 100 megabit soniya. Ya'ni Yusuf alayhissalomning kinosini qo'ygan ekan. Nimani? Yusuf alayhissalomni nima deydi? Videosini Shorts qo'ygan. ham bor. Beshtami shorts bor, keyin o'sha ikkala qismi bor xolos. Xat yuborarkan u, vay. Xat SMSdanmi? Ha, SMS ga yo'q u. o'shada. Balki bunga ham Gmail ulasang bo'ladi shuni. Ulangandir balki. Ulangan bo'lsa shunga keladi, lekin nomeri ham kiritilgan bo'lsa. Yo'q. Yo'l xabarlarga xush kelibsiz. Kirish. Muhammad Va sizga zo'r Muhammad video aytaymi sifatida davom YouTube'ga? ettirish. Ha. Qarang, siz qochib hali Ender Dragonni o'ldirishingiz kerakda, qolgan bitta ikkita odam qo'shib, ashla sizni o'ldirishi kerak bo'ladi. Siz ulardan qochib Man Ender Hunt Dragonni o'ynaymiz, o'ldirish nima kerak. Hali The Queens Man bor, Hunt ashuni nima o'ynagan o'xshab. Manhunt nima u? Manhunt deyapti, mana shu buni. Manhunt ketyapti. Manhuntmi? Yo, The Queens bor, YouTuber. Ha. Speedrun. Speedrun. Ashunga o'xshab siz ikkita uchta odamdan qochasiz, ash ikkita uchta odam sizni o'ldirishi kerak. Ha, ulardan qochib men dragonni o'ldirishim kerakmi? Speedrun. Ha, da. O'lsam ham uni ashti qila olmayman. O'lsam o'laman, uni ashti qila Yoki olmayman. uni yoki yana bitta usul, sherigingiz bilan epic video, biror nimada epic narsalar videosi yoki survivalda Ender Dragonni o'ldirish. Epic narsa videosi kerakmikan? Sherik Ha, topib. epic narsa videosi yo bo'lmasam Ender Dragon. Dragonni o'ldirgani bilan qishloq topmasak u unaqa bo'lgirdi. Ison bo'lgirdi u Minecraftda dastidan. Kirsak bironta qishloq yo'q-da shu unaqada. Bironta qishloq yo'q. Hammasini yes qilaman hozir. Undan ko'ra man ikkinchi aytganimni qilavering. Bitta o'zingizga sherik topib turib survival video oling. Ha. Kiryapsanmi? Oy, men yerda chiqaman, bitta Wi-Figa ulanganmiz u. Wi-Fi ulanganmiz, sen yo'qsan, chiqmayapsan. Nimaga? Akkaunt ochishim kerak. Hozir men shunday kiraman akkaunt. O'zim shaxsiy akkauntim. O'shani ochimiz. Shu ochgan akkauntingni ochdingmi haligini yo Ochgan bo'lmadi? akkauntimni ochdim. Ha. Ochilmadi. Yaramaz, zamoglab olgan ekan. Zamoglab olgan ekan. Hisob qo'sh- boshqa. Yo'q. Men ketdim bu yerdan. Cho'ntagida to'la narsa. Bo'ldi. Oshildimi? Yo'q, endi o'sha kodni o'zgartirib olay, hisob himoyalab. Oshildim. Oshildimi? Men cho'ntagimda nima borligini bilasizmi? Nima? Hop, Uzoqqa ketsa ovozing eshitilmay qoladi. Eh. Discordda shunaqa ekan. Discordda-ya. Ana o'zi videolarda ham shunaqa bo'ladi-yu. Men cho'ntagimda bitta iPad bo'lsa, keyin Nokia, keyin bitta ops nima edi? Nezeret qilich bor. Yangi parol. Nezeret qilich, keyin 64 ta jitilni tuxumi bor, 64 ta tosh bor. Men Qattasiz. Ikkita somon bor ekan mana shu yerda. Uyimni oldida turib, yo'q. Kim deyman? Ha, uyimni oldida ekanman, uyimni oldida, qasrni oldida. Qasrda oldida mana shu yerda turib turing, hozir sizga syurpriz bilan boraman. Qaysi? Hech qayerda yo'q. Parol almashtirildi. Nihoyat. Endi kiramiz. Boshlash. Birga bir urush ko'ramizmi? Urush ko'ramiz. Ikkiga bir urushalarmi? Oldin men bilan urushyapti. Voy voy voy, menda hech nima yo'q voy. Urib ketyapsiz. Ikkiga bir yor urushga aqli so'rab ko'rchi. O'rtog'im bitta narsa so'rayapti-da, birga bir urushga aqlingiz yetamikin so'rayapti. Yo. To'la narsalarni. To'xtang, jonim qolmadi. Hozir o'laman. Ishqib, narsalarim to'kildi. To'kildi narsalarim. Yo, teleport qilib yuboring, devonni bossam ham yana manaqdan payt pata pata qilib yubordi. Ertaga paytayam divanni sindirib qo'ydim. Ha, bo'pti, endi teleport qilib yuboring, teleport qilishni bilmaysizmi yo? To'xtang. Kreativ beraman. Yangisini olamiz. Birinchi mashinaga Qoldi. Yo, Cheat ber, Yo. cheat ber, cheat. Cheat bergan yo'q. Berdim. Berib, bermabdi. Bergan yo'q, unaqa berdi kreativ. Ha, kreativ berdi. Ochdingmi yo endimi? Endi harakat. Va bila qarasam bo'ldi. Ismim ko'rinmayaptimi? Uzoqda bo'lsa qanaqa Ota roziligi. Falokat, san falokat deydi. Ota kirish. Men akkauntimni kirit. Seni akkauntingni bilaman. Akbar Aliyev Alimardon. Akbar Aliyev Alimardon. O'zing yoz. Men senikini qayerdan bilaman? Hamma uni o'ynab tur, narsalarni olib tur, kerakli jihozlar, ishqibozlarni, asboblarni. Skipi manzili. Kuchaytirib tur, ja bo'lmasa. Bilasan-ku kerakli narsalarni. Hali sinmaslikni, jon ketmaslikni. Qilichda uchirib oladigan. Aqli yetmay ketadi bu bolani. Katta ketmadimi nima bola? Yo'q, u birga bir urusharman dedi. Shu olasiz. Ye? Teleport qilyapti. Nimaga sindirib qo'ydim? Mana shuni nimaga sindirdim, ha? Men kravatingiz bilan Minecraftda ja o'ynashni bilmaysiz ekan shekilli, ya. Menga nima kerak endi? Voy, qaysi akam endi? Jellot, jellot. Live.com. Mana shu uyni topdim. Yes. Hı? Ey, nima bo'ldi sizga? Hikoyasi deb yozgandim, parolni kiriting deyapti. Parol kirit? Men akkaunt kiritganim yo'q, bunga hozir akkaunt kiritib. Bu yo botmi? O'tish bosilib ketdi, akkaunt parolni kiriting deydi. S D F G. A S D F G H J K L J K L. 2011. O'tish. O'tish. Bemalol barcha meni survor. Lekin bu bilmaydi. Iya, men o'qiyapman hali. Tizimga kirish yopilmagan. Yopilmagan? Yopilgan ya'ni. Tizimga kirish SAS quyidagi sabablarga ko'ra yopilishi mumkin. Boshqa akkaunt kirit. Parolni qayta o'rnatmoq. Boshqa Microsoft xodimasi foydalanib tizimga kirmoq. Oho, hamma narsani sehrlayapsiz-da. A, men emas, o'rtog'im. Minecraftda o'rtog'im nashani tasha. Minecraftda nashani tasha. Ha, men sehrlab olganman. Qalmag'ida? Ha? Nimaga qalmag'i? Jon ketyapti nimaga? Qani? Iya, men ovqat ham olmayapman. Hech yo'q. Ovqatsiz amaliyam. Hamma. Nima bo'ldi? To'g'ri, olmagan bor. Iya, buni tushib ketdi. Mana buni tushib ketdi. Yo'q, oltin olma. Oltin olmadan boshqasini bilmaydi ekan. Qilichga narsa qo'shmadingmi? Qilichga qo'shganman, Nima qo'shib qo'shgan? ulgurmadim. Qo'shishga ulgurmadim nima? Ha, Hozir o'ladi. O'ladi yotib ketadi narsalari. Joning ketmayapti. Ketyapti olib qola. Nima sababdan turib qolyapti? Bilmayman. Turasizlar. Kim nega ketyapti? Qilich olmasan. Spiderman. Davom berdi menga. Nimaga deyapti? Nima? Uxlavordim. Tamom, qolmaganmi qarang. Nima ichib olmaganmisiz bir? Voy bilan. Nima bo'ldi? Rostdan menga damim Seni Yer o'rab ko'raman. turmang, tartibi menga вообще bo'lmayapti. Jon ketyapti-da. Ha, yo'q, yetgan yo'q. Jon to'lla. Kvadrat yo'q, buni nima qiladi endi? Zombi ham yana paket bosib qo'yganmiz. O'tirishni bilmaydi. O'yin Nima turmay. Voy, kreativ bo'lib oldingizmi ekanlar? Yo, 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 aldayapti. Qochib o'lasan, qochib o'lasan. O'ldi. O'lmaysan, toteming bor. Qochib. Joying to'ldir. Ha, zo'rdi bir. Voy, kreativ, voy. Voy, g'irromchilik qilmanglar-da endi ag'iga. Xuddi yetib borolmayman ajiga. Ha, yetib kelolmaysan. Ani o'zini. Ani qalmoqni unga otsa bo'ladi. Ha. Qalmoqni boshida seni ko'rsatib. Ye, meni o'tib ketdi u nimaga? Qilayotgan nima menga o'tib ketdi? Voy, nima tez yuryapsiz ekanlar? Nima ikkala totem. Hozir ikkalasi ham o'tib ketishi mumkin. Qani? O'ldirsam bo'ladi bu insonni. Qanday o'ldirsam bo'ladi? Qalmoq hech narsa foyda bermaydi. Tortib beradi. Vol. Kreativ bo'lganda mana suvni ichida turibdi u. Nimasi kreativ? Yo, seni Yoki meni urolmaydigan yoqib qo'ygandir, ko'raylikchi. Operator bo'lman, tursa teleport uchun hamma narsani olib. Kreativ bo'lmagan-da. Suv ichida turish qanday? Nima degani endi suv ichida turish? Yo'q, kreativ bo'lmagan. Nima bo'lgan? Oy, ichi bo'lmasa menda yaxshilik qiling, menga chetda yaqin bering, oy kalla. Nimaga? Hayır. Qishloqdan uzoqlashib ketdik. Keldim o'rnidan. To'tem oltita. Jon to'ldirib, bor ekan shunga. Yo, to'temni o'lgan inakka bo'ladi-da. Oldiga qarab qoch. Ey, menga yetib olyapti, tezlik barcha kelganda. Mana u qara yonimda yuribdi. Yo'q, urib bo'lmayapti uni. Nima chiqamayapti? Uryapti, uryapti mana. Ay, to'lmayapti. Men o'laman. Yana shu. Voy, Alloh. Suvni ustida yurib ketyapman, yugurtirib. Manikicha? Suvni ichida yuraversanmi? Yo'ldim. Divonni qaramaydi. Bo'pti, mana bolalar ko'rdilaring mana. U bola pitlik qilib o'ldirib qo'ydi, o'zidan o'zi. Gapirmay ham. Qanaqa gapira, gapir. Alo. Ovozim boryaptimi? Ha, kelyapti. Men senga nima dedim? Yo'q, yo'q bo'lsin. Yo'q. Xohlasangiz menga teleport qo'ying, mana. Mana xuddi ketishlayapti, mana qara, tekka samir. Qanday? Mana qara, suvlar ham tekis turibdi. Siz ana yerda nima qilgansiz? Kopiya blok qilganmisiz yo biror narsa qilmaganmi qilgansiz? Suv ham havoda turibdi. Nimaga? Yangi akkauntingni ham bloklaydi. Mana Petu. Mana qarang, nimaga uni? Voy, mana unga qarang, uni tepaga qarang, tepa nimaga unaqa turibdi? Tekka borsa bo'ladimi? Qo'yganman. Nima? Ha, zakonniy turibdi. Fizikaga to'g'ri kelmaydi-yu, bu havo, suv havoda turibdi. Ha, men fizikani itiga tuqqan odamman. Men ham buni hali bitta blogerni ko'rib qoldim. Mashina tersangiz mashina bo'ladi deb dushanba odam ko'rib ko'rdim. Muhammad. Topdimi? Hozir men ham bitta narsa qilaman-da, asab buzilyapti, voy, hadeb o'ldiravermang oy odamni. Chit o'chirib qo'yib, qiz bolachilik qilib. Bo'ldi, davay. Keling, mushlashamiz. Mushlash deganda endi bunaqa qilishmasda. Uni soatlari bormi? Qalqonni ham. Ye, ko'rinmaslikni ichib oldi ekanlar. Bo'lyapti bular. Kreativ bo'lib oldi. Ye, bacha 3 metr turibdi mana, buni qara. Kreativ bo'lib ko'rinmaslikni ichib oldi. Bu ko'rinmaslik elektri bir tiyinlik foydasi yo'q qo'y. Bir tiyinlik foydasi yo'q uni. Bundan cheat ishlatib ko'rinmas bo'lgan yaxshi. Umuman ko'rinmaydi, elektr rangi ham chiqib turmaydi. Buni nimaga bosdim? Murodilov 049, Muhammad E, ish bo'lsa toping. 235, shaxsiy jinoiy vaziyatga yo'naltirish. Qilich tushib oladi tag'in. Kerak. Oting mana, oting mana, tayyorman. O'ldim. Nima? O'sha tushsa jon ketmaydi bunda. E, to'xtang. Xohlagan narsangizni yasang. Yasang bo'ling. Nima ish ketadi? O'zim.